Qo'chqorni egasi o'zingiz. Bizga mana Samsung dedingiz, buni ota liniyasi borib Qirg'izistonga taqaladi, to'g'rimi? Qo'chqorimizga baho berishingiz mumkin. Nechi tish qo'chqorimiz? Qo'chqorimiz ikki tishga o'tdi. Ikki tish qo'chqor, 16 oylikmi shunaqa? 17 oylik atrofida. Ikki tishdan o'tibdi, demak, 1,5 yoshga yaqin. Ko'rishingiz mumkin, hakam a'zolari yag'ri, mana bo'y balandligini, dumbalarini, orqa oyoq amortizatsiyasi, ko'krak kengligini bu yoqqa qaratavering, bizga bunday qaratinglar. Keling, aylantirib keling, mana ha, ishonch hosil qilish uchun tishini ham ko'rsating, ikki tishdan endi o'tayotganini ko'rishsin. Ko'krak kengligini qarang, bu asosan endi bular go'sht yo'nalishiga. Mana aytganlaridek ikki tishdan endi o'tyapti, hali yosh, yoshiga nisbatan bo'y balandlik ko'rsatkichlari yaxshi. Mana ko'krak qafasi, bel, mana urib qo'ying, belchasiga urib qo'ying, mana kengligini ko'rsin. Lekin tuxum qo'ysa turadigan bellar bo'lgan. Dumbalarini ko'rishingiz mumkin, bu juda yosh, buni dumbasi hali ochiladigan darajagacha keladi. Aylantiring, aylantiring. Ha, to'shlarini ko'rishingiz mumkin. Aylantiring, ko'rsin.